Hazırki vaxtda Hyundai avtomobilləri Malibu'dan üstün komentariyada negatif gapsızlar bulmasın. Mən narxı haqqında özümün fikrimni bildirganman. Tablo rejimini almashadi. Mana sportga qo'ydim. Smart bor, sport bor, comfort bor, eco bor. Ya'ni 4 xil rejim bor. Uzatma qutisi. Uzatma qutisini qarang qanday joylashgan. Knopkalik hammasi. Sidene isitish, sovutish tizimi. Mana bu yerda zavodskoy parda bor ekan. Parda sotib o'tirmaysiz. Mana Assalomu alaykum dostlar, sizler bilan Lazizbek ve bugün ben ko'pchilik so'ragan mavzuda videorolik qilmoqchiman, yani premium klas avtomobillari to'g'risida. Biz bundan oldingi videoroliklarimizda esizlarda bo'lsa, asosan o'sha GM avtomobillari haqida ma'lumot berib borganmiz. Premium klas GM avtomobillari qatorida Malibu, yani Malibu turbinalik Malibular bor. 1.5 turbina, 2lik turbina Malibular haqida gaplashgandik, ko'rsatgandik, videorolik qilgandik. Kelinglar bir sıralamani qilamiz. Hozirgi vaqtda Hyundai avtomobillari bizani bozorni egallamoqda. Egallay boshladi desak adashmaymiz, chunki mana bizaga именно o'sha premium class Malibu avtomobili uchun konkurent, ya'ni raqobatchi sifatida Hyundai Sonata avtomobillari hozirgi vaqtda bizani bozorda sotilmoqda. Endi mana shu avtomobil bilan birgalikda tanishib olamiz va Malibu'dan ustun yoki Malibu'dan qolishadigan jihatlari haqida birgalikda gaplashamiz. Biz videoroligimizni boshladik. Tashqi ko'rinishiga e'tibor beramiz. Hyundai Sonata'ni tashqi ko'rinishi juda ham neobichni, ya'ni boshqa avtomobillarga bir-biriga o'xshamaydi. Bunaqa avtomobilni ko'rishimiz anchadan beri ko'rmaganmiz. Bizada mana bozorda endilikda yangi. Bu yoqdan qaraymiz, parkovishni sensorlari oldida ham bor, chunki bu yerda kamera bor hamda vse obzorni, ya'ni hamma joyini ko'rsatadigan kamerasi bor buni. Oldu bana tag kısmı alışmasam bu karbondan işlengen materyalı ama bamferin tagi durdu. Bu yolda nikil bile apışık yakılengen. Bu yolda pratikat umankası yok. Ama farası bir yolda. Karan amas durdu. Bir, iki, üç, dörtte galagen durdu. Fara durdu. Bir yolda bana bu kadavoy abini ham pavarodun sıfatı işledi. O, bir yolda ötemiz. Taşık kurmuşunu kulağa itibu yapmaz. Birin ketin. Diskalarga e'tibor beramiz. 18 diametrlik diska turibdi. Zavodskoy diska, liti diska. Bundan oldingi pozitsiyalarda ham diska bo'ladi. Bu yerda kalpaklik pozitsiya yo'q. Hammasi diskalik pozitsiya. Faqat o'sha diskalari razmerida farq qiladi. 17 diska bo'ladi, 18 diska bo'ladi. Shuni razmerida farq qiladi. Xo'p, davomida kameralar hamda yon oynaklarni qaraymiz. Mana yon oynaklarni ko'ramiz. Bu ham tagida qanaqa material ishlatgan bo'lsa, mana bu yerda kak spoiler deyiladi, spoilerda. Bu yerda shunaqa material ketyapti mana. Sifati. Bu yerda o'zining kraskasi, o'zining rangi. Buni rangi o'zi neobichni quyoshda juda ham boshqacha ko'rinadi. Bu quyosh bo'lgan vaqtda albatta ko'rsak bo'ladi, lekin o'zi soya yon anulari, mana bu yerda mana vse obzorni kameralar, mana bu yoqlari hammasi ishlaydi. Vse obzorni kamera deb shunga aytiladi. Xo'p. Avtomobilni pulti mana shunaqa bo'ladi, mana shunaqa ko'rinishdagi pult. Kalti ham adashmasam tagida bo'ladi, kalti ham bo'ladi, pulti ham mana. Kaltini olib ko'rsak bo'ladimi? Chunki mana bu yerda mana ko'rganmiz, kaltini joyi bor, ekstrem uchun agar pultni zaryadkasi, batareykasi o'chib qolgan vaqtda siz pultni ichidan kaltini olib ochishingiz mumkin bo'ladi avtomobilni. Xo'p, orqa ko'rinishlariga e'tibor beramiz. Stoplari, hamma narsasi bor. Avtomobilni ochamizda, bu yerda turgan paytimizda avtomobilni bagaj qismi ochilishi kerak, adashmasam. Yo'q, ochilmay qoldi. Значит, knopka orqali ochamiz. Xo'p, e'tibor beramiz. Sonata yozilgan, 2.5lik yozilgan, 2ligi bo'ladi, hamda 2.5ligi bo'ladi. Shuning uchun 2.5 yozilgan. Bu yerda knopkasi. Bu narsa faqat mana pultni bosgan turda emas, yoki bu yerda turibman emas. Mana shu knopkani, mana bu knopka mana. Bosgan turizda ham ochiladi. Xo'p, stoplar juda ham zo'r. Mana bu ham stop hisoblanadi. Bu yoqlari mana protovotumanni, zadni xod, mana bu yoqda adashmasam pastda bo'ladi. Xo'p, bagaj juda ham keng hamda o'sha o'zini razmer diskasiga qarab zapas balonlari joyida mana. O'zining razmer diskasi nechchi bo'lsa, zapasi ham shunday turibdi birdan. Bizani Malibu'larga qaraganda, mana Malibu'da masalan kichkina zapaska bo'ladi, chunki faqatgina o'sha ta'mirlash ustaxonasigacha yetib borsangiz bo'ladi. Bu bilan bemalol yursangiz ham bo'ladi, chunki zapaskasi bir xil. Xo'p, orqa ko'rinishlarini ko'ryapmiz. Bo'yagi o'sha spoiler mana bu yerdan aylanganda to'liq mana
orqasiga to'liq aylanib o'tib ketgan. Ham pastki, ham pastdan o'tib ketgan, ham bu yoqdan nomer taqish uchun bu yoqda joy. Bu yoqda parkovishni sensorlari hammasi joyida turibdi, tag qismlari mana ko'rishimiz mumkin. Buni motorlari, haydovchi uchastkalari haqida gapiradigan bo'lsak, endi bizlar uchun ma'lumot yo'q, lekin bular aytishi bo'yicha endi bu avtomobillar inomarka avtomobil hisoblanadi. Koreyada ishlab chiqarilgan bo'lishi uchun, bo'lgani uchun Koreyada bizada masalan, bilasizlar, ancha sifatli mahsulotlar chiqariladi. Shuning uchun bemalol qo'rqmasdan buni rasxodlarini yoki anularni motorlarni bemalol qo'rqmasdan olsangiz bo'ladi. Endilikda servislari ham butun O'zbekiston bo'ylab ochiladi. Mana 2 xil pog'onada ochiladi. Eshik 1 xil, 2 xil, 3 xil ekan daj, 3 xil. 3 xil pog'onada ochiladi. Mana bu yerda saqlaydi o'zi. Eshik juda ham og'ir, baquvvat bo'linyapti. Shuma izolyatsiyasi juda ham zo'r qilingani bo'linyapti. Bu yoqda mana plastmas ketyapti, nikellari ketyapti, ruchkalari, pamyat sideniya, dinamika, yon oynaklarini boshqarish, ochish, yopish, oynalarni boshqarish hamda detski knopkasi bor ekan. Detski knopkani bosgan taqdiringizda adashmasam ham eshiklari ochilmaydi, ham oynani ochib bo'lmaydi orqalardan. Sanata yozuvi joyida turibdi mana ko'ryapmiz. Koja perforirni mana elektronni sideni mana bu yoqda ham sideni pamyat hammasi bor. Ichlarini hozir o'tirgan holatda gaplashamiz. Xo'p, mana ko'ryapmiz avtomobilni ichini ko'ryapmiz. Xo'p. O'tirganimizdan sразу mana avtomobil eshigini yopganingizdan sразу sideni o'zingizga moslashtiriladi. Agar sizga yoqmagan bo'lsa, bu yoqdan boshqarsangiz bo'ladi mana. Ayrıdan boshqaramiz. Sideni boshqarish elektronni ketyapti mana. To'liq shofir tomonda, haydovchi tomon elektronni boshqarilyapti. Bu yerda e'tibor beramiz, faralarni boshqarish, yorug'lik tizimi, mana bu yerdan radio monitordan ham ko'rsa bo'lar ekan. Asishenisini qancha sizga kerak? Ventilyatsiyalari joyida mana bu yerda sirpanish uchun bu yerda ruchnik tortiladi, adashmasam, ruchnik tortib turibdimi? Bu yerda tortiladi, bu yerda tushiriladi menimcha. Bagajni ochish uchun knopka. Xo'p, ichlari mana ko'ryapmiz. Avtomobil rul qismi. Ruli mana bu yerda karbon ekan, bu yerda to'liq koja bilan o'ralgan avtomobilda bunday sanatalarda endi ma'lumotlarni birin-ketin aytib ketishim kerak. Xuddi shunday rul 5 ta pozitsiyasida bor, faqat bitta pozitsiyasida mana kojini bilan obshka qilmagan ekan rulni. Qolgan hammasini deyarli bor deb aytishyapti mana bu yerda yozilgan, ko'rsatgan. Xo'p, davom etamiz. Podgolovnik, передняя часть сиденья. Подогрев, сиденье подогрев олды qismida. Bu yerda mana climate control degan narsa bor. Hozir bunga keyinchalik to'xtalib o'tamiz. Rulga e'tibor beramiz. Tablolarni boshqarish bitta yo'q. O'toldirsak avtomobilni adashmasam yaxshi bo'ladi. Tablo qismi yondi. Mana ko'ryapmiz, bular nimalarni ko'rsatyapti? Shinalarni ko'rsatyapti, davlenisini, taxometr, kilometr hammasi bor. Bu yerda gradus, bu yerda benzinniki. Buni adashmasam yana boshqarsa ham bo'lish kerak. Eko rejimda turibdi deyaptilar. Xo'p, eko rejim bo'lsa. Ha, mana bu tiptronik bo'ladi. Bu tiptronik o'sha tiptronik rulga qo'yganingiz paytida, ya'ni siz skorostni mexanikaga qo'yib, mana ruldan boshqarsangiz bo'ladi. Bu yoqda multimediyasi ketyapti va rejimlari mana qarang, mana bu tablo rejimini almashadi. Mana sportga qo'ydim, smart bor, sport bor, comfort bor, eco bor. Ya'ni 4 xil rejim bor. Bu 4 xil rejimda almashgan sari sразу tablolari ham almashadi. Nafaqat tablosi, bu polni motor qismi o'ziga shunga moslashtiriladi. Ya'ni siz sport rejimga qo'ysangiz, rasxodi ko'proq bo'ladi. Komfortga qo'ysangiz ham rasxodi sal ko'proq bo'ladi. Ekoga qo'ysangiz, ya'ni ekonomishiga qo'ysangiz, o'sha svetofor to'xtagan vaqtingizda uchadi, yonadi mashina shunaqa. O'zini fishkalari, ya'ni funksiyalari bor avtomobilning. Davom etiradigan bo'lsak, ruchkalar haqida gapirmaymiz. Ruli elektronni, usilini rul juda ham yaxshi, mana ko'ryapmiz. Boshqarish juda ham qulay. Bu tomonda o'sha multimediyani boshqarish uchun. Xo'p, multimedia sistemasiga e'tibor beramiz. Ushbu sistema hozirgi vaqtda salgina qo'shib qo'ysak, mana bunday qilsak yaxshi bo'ladi. Buni pasaytirish kerak.
Xo'p, konditsioner yonib turibdi, multimedia sistemasi displeyi. Buniki sal kichkinaroq, bundan keyingi pozitsiyalarda sal kattaroq displey bo'ladi. Adashmasam buniki 8 bo'lsa, ularniki 10 bo'ladi. Displey 10 bo'ladi. Bunda 8 turibdi, ularniki 10 bo'ladi o'zi. Xo'p, qolgan funksiyalari, qolgan materiallarni e'tibor beramiz. Juda ham zo'r. Bizani sıranini qiladigan bo'lsak, endi gap sıranini haqida ketyapti-ku bu yerda. Sıranini qiladigan bo'lsak, Malibu avtomobili, ya'ni premium Malibu desak ham adashmaymiz. Premium Malibu'da qaraganda bu anchalab udobniroq. Birinchi navbatda buni qarang mana. Uzatma qutisi. Uzatma qutisini qarang qanday joylashgan. Knopkalik, hammasi to'liq knopka bilan o'ralgan, hammasi knopka orqali boshqariladi. Qo'l mehnati buncha mana shunday turgan bo'lsa, bar ham juda ham katta bar. Mana shunday turgan bo'lsa, mana qo'lingiz bemalol bu yerga boshqarish uchun juda ham qulay bu narsa. Bu yerda USB bor, mana bu yerda zaryadchik bor. Bu yerda 5-3 zaryadka funksiyasi bor. Yana bu yerda perekrutor ham bor. Mana buni tushunmadim. Mana shuni to'g'ri tushunmadim. Bu yerda 5-3 zaryadkasi bor. Mana bu yerda 5-3 zaryadkasi bor. Bu deyarli barcha komplektatsiyalar bilan shunday jihozlangan. Mana zaryadka qo'yib qo'yamizda. O'tirganimizdan keyin sразу o'zi zaryad olishni boshlaydi. Xo'p, davom ettiramiz. Bu yerda mana bardachok juda ham qulay ekan, ochish yopishlari. Как бы shuni taq-taq etib yopmaysizlar, og'zini chiqarib bemalol akkuratni yopsangiz ham bo'ladi. Avtomobilni chixoli hamda ishlatilgan materiallarga e'tibor beramiz. Mana bu yoqlarda oddiy koja ketyapti, ruchkalarda bu yoqlarda oddiy plastmassa, yumshoq plastmassa koja bilan o'ralgan. Bu yoq plastmassa mana o'zi sifatlarda farq qilyapti plastmassalari. Bu yoqda dinamikasi, dinamikasiga e'tibor beramiz. Dinamikasi juda ham качественный dinamika deb yozilgan. Bu yoqda bundan oldingi pozitsiyasida bunaqa emas. Sal o'rta chekasi visokachastotnih dinamika, bu yerda visokachastotnih dinamika bor va o'sha kamerasi to'liq panorama deb aytdim. Xo'p, sideniyalarga ishlatilgan, o'rindiqlarga ishlatilgan koja haqida gapiramiz. Perforiumli koja deyiladi, anaqa teshiklik koja. Bu sideni abagrev ham bor, sideni naduv ham bor, ya'ni sideni ham isiydi, ham soviydi. Sideni isitish sovutish tizimi, sovutishi faqat oldinda bor. Isitishi orqada ham bor, oldinda ham bor. Ya'ni isitish sovutish tizimida juda ham qulay chiqib yaratilgan. Avtomobilni mana bu o'rindiqi, ya'ni chap tomondan shofir oldida o'tiradigan o'rindiq ruchnoy boshqariladi. O'zingizni Malibu'larga o'xshab qo'l bilan bunday boshqarsa bo'ladi. Bundan keyingi pozitsiyalar albatta lyuks, faqat shu pozitsiya 4-ta pozitsiya komplektatsiyasi ruchnoy boshqariladi. Oldilari, qolgan pozitsiyalari esa lyuks hammasi. Xo'p, avtomobil haqida gapirayapmiz. Oldilari, mana qanday mana barni ochamiz. Bar ham juda ham katta, shinamgina bar ekan. Endi premium avtomobil bo'lib bo'lsa shunchalik bo'lar. Bundan ziyodini men tasavvur qila olmayapman qanday bo'lishini. Bu juda ham premium klass avtomobil bo'lsa shuncha bo'lishi kerak albatta. Avtomobil mana yana qulaylik jihatlaridan bu yoqda oldilari bor. Men bu orqanikini yoqsa bo'lar ekan birdan. SOS set bular ishlaydimi yo'qmi bilmayman. Bu Koreyada ishlaydi, bizda endi bilmayman ishlaydimi yo'qmi. Xo'p, mana klimat kontrol haqida gapiradigan bo'lsak, dux etapni klimat kontrol, ya'ni ikki tomonlama boshqariladi. Klimat kontrol bu tomonda adjelni, bu tomonda adjelni, orqada yo'q, orqada birdan o'sha naduvlar orqali boradi. Juda ham qulay klimat kontrol adjelni mana ko'ryapmiz ikki tomondan. Sideni podagrev hamda sideni rul podagrevlari bor. Avtomobilda to'liq komplektatsiyasida ham xuddi shunday jihozlangan, hammasi deyarli har ko'p komplektatsiyasida bir xil. Mana bu yerdan qarashimiz mumkin. Duxzoni klimat kontrol ketyapti. Bu yerda cruise kontrol hamma komplektatsiyasida ketyapti. Sideni hammasi kastrasi koja bilan, ikkita komplektatsiyasi material bilan ekan. Qolgan 3-ta komplektatsiyasi kojani ekan. Kojani adelka rula, podagrev, передний сиденье. Bor, bitta komplektatsiyada yo'q, faqat datchik parkovchi, datchik dvigatelni, datchik parkovchini, kamera, u obzor hammasida bor. Avtomobil juda ham qulay va juda ham shinam. Bizani Malibu avtomobiliga bundan raqobatchi bo'lishi qiyin masala, chunki bu avtomobil rostdan ham qulay avtomobil hisoblanadi.
e'tiborli jihati mana bu yoqda zavodskoy parda bor ekan. Parda sotib o'tirmaysiz mana. Pardasi zavodskoy ekan. Mana shuni taqasizda bemalol kira olasiz. Bizda mana buda yo'q masalan. Premium class avtomobil hisoblasak, mana buda yo'q bunaqa narsa. Orqada sideni abagrev bor, ikki pog'onali. Mana orqani uchun istadigan ikki pog'onali sideni abagrev. Chotki joyda turibdi, kerakli narsa. Orqadagi odam o'zini komfort his qilishi kerak-ku, faqat yoki oldinga o'tirgan odam o'zini komfort his qilishi kerak degani emas-ku. Bu sideni oxirgacha madashmasam orqaga qilingan, chunki mana oyog'imni ko'ryapsizlar, tegishganini ko'rishlar mumkin. Endi mana bu imam 180 dan oshiq, shuning uchun tegadi. Xo'p, bu yoqda nimalari bor? Naduvlari bor, mana bu yoqda hammasi turibdi. Ya'ni duxzonni klimat kontrol o'sha ikki tomondan boshqarilgani, bu yog'iga ham shamol keladi. Xo'p, bu yoqda mana bistri zaryadka USB joyi bor ekan, bu juda ham qulay narsa. Bu yoqda kojalari bir xil oldlari bilan bir xil perforativni koja ishlatilgan materiallari, svet joyida, ruchkalari joyida. Parda, orqa pardasi zadniga o'rgan paytingizda avtomatik ravishda tushadi. Oldinga o'rgan paytingizda avtomatik ravishda ko'tariladi ushbu parda. E'tibor berish kerak, bu tomonda ham mana pardachani ko'ryapmiz, turibdi shtorkasi. Zir. Juda ham qulay, orqasi ham oldiga yarasha juda ham qulay. Endi buni sal oldinga olinadi, chunki bu avtomobilda shofer o'tirgan paytda sal o'zi avtomatik ravishda sideni oldinga olinadi. Tushgan paytingizda avtomatik ravishda o'tirish uchun qulay bo'lish uchun orqaga olinadi. Xo'p, bu yoqda ma'lumotlarni aytdik, iloji boricha ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Avtomobilning ichi to'g'risida ozroq ma'lumot berib o'tdik, ko'rdik, ko'rsatdik, iloji boricha endi o'sha tashqi ko'rinishdan davom ettiramiz, chunki tashqi ko'rinishda aytilmagan gaplar ko'p ketdi, o'sha motori to'g'risida ham i mana shu orqa anovlar to'g'risida, bagaj to'g'risida ham, bagajni ham ochamiz, motorni ham ochamiz deb davom ettiramiz. Xo'p, avtomobilni dvigatel qismiga mana kelamiz, nazar solamiz. Albatta, bu qismi asosiy qismi hisoblanadi. Avtomobilda 3ta komplektatsiyasida 2 obyomlik dvigatel o'rnatilgan, 3ta komplektatsiyasida 2.5 obyomlik dvigatel o'rnatilgan. Bu 2.5 obyomlik 180 ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel hisoblanadi. Bu dvigatel hozirgi vaqtda o'sha Hyundai avtomobili xato Hyundai zavodi ishlab chiqariladi ushbu dvigatelni. 6 pog'onalik avtomat korobka o'rnatilgan avtomobilda. ABS tormoz tizimini ko'rishimiz mumkin. Rul elektrousilinni, bu yerda qo'shimcha ma'lumotlar yo'q, chunki bu narsa turbinalik emas, oddiy dvigatel, benzinda harakatlanadi. Gazda endi o'zimizning insonlar albatta gazda ham o'rnatib ko'rishlari mumkin. Servislari bor, hamma narsalari bor. Avtomobilni tashqi ko'rinishiga e'tibor berayotgan bo'lsak, birdan orqalarini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, orqa qismlarga o'tamiz avtomobilni. Bu avtomobil haqida kerakli ma'lumotlarni oldingizdan umiddaman. Narxlar haqida yozib ko'rsatdim. Albatta sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, Hyundai avtosalon bizda Samarqandda ham bor, boshqa viloyatlarda ham bor. Bilmadim, endi ba'zilar mana premium class avtomobil so'raydiganlar uchun premium class avtomobil ko'rsataman. Men bundan oldingi videoroliklarda ham aytib o'tganman, sizlarning talab va istaklaringizga binoan videorolik chiqaraman. Kommentariyada negativ gap so'zlar bo'lmasin. Men narxi haqida o'zimning fikrimni bildirganman. Bundan oldingi videolarda narxi haqida gapirib o'tganman. Narxlari rostdan ham qimmat. Lekin mana hozir sравнение qilyapmiz. Biz anchadan beri mana deyarli 1-2 yildan beri sotilayotgan Malibu 2 avtomobillari bor. Bilasizlar, hozirgi vaqtda 211 million, 311 millionlik hamda 324 millionlik Malibu bor. Bu yoqda 295 milliondan boshlanib, 422 milliongacha Sanata, mana shunday tashqarisi, mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan Sanata har xil komplektatsiyasida bor. Faqatgina ichki opchalari yoki motorida farq qilishi mumkin. Agar atak mana bu tashqi ko'rinishlariga e'tibor beradigan bo'lsak, tashqi ko'rinishlari deyarli hammasi bir xil. Mana shunday chiroyli ko'rinishda, chiroyli zver desak adashmaymiz, zver ko'rinishiga ega avtomobil hisoblanadi.